Ko'rib turgan, siz uchun maxsus qilingan ключ набор imiz quppa quruqdan sizga tekinga beriladi. Mana shu ключ набор imiz. Undan tashqari, yetmaydi, yaxshiroq sovg'a beradiganlar uchun mana ko'rib turgan Baykal firmasiga tegishli 5 yil garantiyali shuruplarimiz sizga quppa quruqdan tekinga beradi. Shartlari juda oson. Bizga obuna bo'lasiz, shu videoga bitta laykni bosib, kommentariyada "omad" deb yozib qo'yasiz. Kelasizda o'zingizga yoqqan Texa, Rekord, Yevro, Zver, Yevroning arzonchiroq qo'sh filtrli varianti yoxud mana ajoyib ko'rgan 3 ot kuchli motoblokdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 xil motoblokdan xohlagan bittasini xarid qilasiz. Bonus tariqasida xohlasangiz mana ajoyib ключ набор yoxud mana drelimiz. Unday bo'lsa, biz videoni boshladik. Motobloklarimiz обзор ni qila boshlasak, hozirgi vaqtda ko'pchilik so'ragan 7 ot kuchli original Texa motoblogimiz. Ko'p joyda подделка sini olib qo'yishayotgan ekan akalarimiz. Bu original Texa motoblokda. Qolgan motobloklarda originalligini va yaxshi ekanligini bilishni zo'r yo'li: birinchi navbatda buni коробка qismida o'yib yozilgan bo'ladi, ikkinchisi baklariga o'yib yozilgan bo'ladi, uchinchisi moy miyachalari bor. Bu nima vazifani bajaradi? Bu motoblogingizni kuyishini, motorni kuyishini oldini oladi. Rekord motoblogimiz qolgan motobloklardan farqi, bunda подшипник balon bo'ladi. Bemalol 360 gradusga aylana oladi. Подшипник balonda ko'pchilik satelitli deb tushunayotgan, satelitli bo'lmaydi, подшипник lik balon bo'ladi. Bu faqat aravada qo'shganingizda, yerda haydaganingizda amal qilmaydi. Olib yurganingizda lekin amal qiladi. Yerga solgan vaqtingiz bu подшипник lari amal qilmaydi. Kimga подшипник lik kerak deganlar uchun Yevro, Rekord motobloklarimiz, Texa motobloklarimiz 3 million 900 ming so'mdan kelasiz, xarid qilib olib ketasiz. Undan tashqari bonusga yana mana ajoyib ключ набор imiz yoxud ajoyib siz uchun maxsus qilingan mana drelimiz sizga bonus tariqasida beriladi. Faqat shu videoga bitta layk bilan подписка ni bosib qo'yib kelish esdan chiqmasin. Xo'p, menga arzonrog'i kerak, lekin sifati zo'ri kerak deganlar uchun Yevroni qo'sh filtrli, chang joylarda ham ishlata oladigan sifatga ega 3,5 million so'mdan qilib beramiz. Yo'q, menga zo'ri kerak, arava qo'shaman, maza qilib ishlataman deganlar uchun российский brendga ega Zver qo'sh filtrli, chang joylarda ham ishlatadi. Undan tashqari farali, faralarga akkumulyator ishlatamiz. 4,5 million so'mdan. Balonlari katta balonlardan qo'yilgan. Bemalol ko'rib, mana bir baho berasizlar. Sifati вообще удар качество ga ega mahsulot hisoblanadi. Shu mahsulot ishlatgan bo'lsa akalarimiz, kommentariylarga yozib ketingizlar qandayligini haqida. Undan tashqari uyim xo'jaligim uchun, kichkina xo'jaliklar uchun 5 ot kuchli Nagasaki, Yaponiya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan Xitoyning asl toza moli hisoblanadi. Коробка lari ham katta qilib ishlangan, 70 lik joylaringizga bemalol tushadi. O'zi bu 70 ga tayyorlangan. 70 lik olib borib kesib ham yotmay, переделка ham qiladi. Shuni olib borib 70 lik joyga ishlatasiz. Bu 2 million 300 ming so'mdan sizga bonusga ochari, undan tashqari xohlasangiz mana ajoyib drelimiz 5 yil garantiyali, xohlasangiz mana ключ набор imizni qo'shib beramiz 2 million 300 ming so'mga. Ochar, ключ набор qilib beramiz 2 million 300 ming so'mga bu 5 ot kuchli motoblogimizni. Kimga qaysi turdagi motoblok kerak bo'lsa bor, bu katta оптом baza, birinchi qo'l, katta колеса. Undan tashqari запчасть ini so'raydigan akalarimiz uchun hamma turda запчасть lari, suv nasos disklari, motopompalari hamma turidan mavjud. Bu оптом baza birinchi qo'l hisoblanadi. Katta 7 ot kuchligi bormi, 17 ot kuchi bormi, hamma turidan mavjud. Motor kerak akalar uchun motorlarni ham olib kelib qo'yganmiz. Mana original moylarimiz olib kelib qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, bu original Xitoy toza moyi hisoblanadi. Ko'pchilik motoblok olgandan keyin moyni solishga ikkilanadi. Kelasizlar, bemalol xarid qilib olib ketsalar, bu Xitoyda toza moyi. Sizlar uchun maxsus olib keltirganmiz bu moylarimizni. Undan tashqari 7 ot kuchli motobloklarimiz uchun har xil turdagi motorlarni ham olib kelib qo'yganmiz. Шпонка li, oddiy motobloklarga ham motorlarimiz mavjud. 17 ot kuchli Texa motoblokini so'rovchilar uchun 6,5 million so'mdan 17 ot kuchli Texa motobloklarni ham olib kelib qo'yganmiz. Kelaverasizlar, xalqim. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, motoblok оптом baza birinchi qo'l hisoblanadi. Xohlagan turda motobloklari kelib aksiya narxida, yana undan tashqari mana ajoyib Ключ набор bonuslari bilan xarid qilib olasiz. Layk, подписка ni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Jonlaringiz sog' bo'lsin.